Takani ko'tarma. Hech narsa yo'q savrin. Tayla o'sha yerga. U takani yig'ishtiri yo'q, hech narsa takani olib kel. Hayda. Nima qilasan zotini olib? Voy, takani tayla yerga. Voy, takani tayla. Bo'sh turibdi. Bo'sh tur, hali zot. Naska akasining nomidan taka yerga Abdulazizning nomidan bir tana. To'yxonadan 500 ming so'm puli bor, yakkalab chiqarib taylaysan. Abdulaziz akasining nomidan nima deydi? Abdulazizning nomidan bir tana, to'yxonadan 500 ming so'm puli bor. Xohlagan tomoniga chiqarib taylayaptilar. Sayyod ko'tar. Yakkalaysan. Halol. Halol qaytar Otamrodjon, baqi qaytar. Halol, kemani olimga ketdi savrin. Oqdayrodan Otamurod polvon bir tana 500 ming so'mdan ot qayerdiki Otamurod. Rashid doktorda qayasi degan laqabli ot bilan qo'ya degan ot bilan chiqdi. Qo'ya. Keti savrin yopishma, zotini beringlar. Mana Alisher. Makkamxon boboni, Eshon boboni o'g'illari baqi kelsa mana oldimga. Makkamxon boboni o'g'illari mana oldimga kelinglar. Keti savrin hech narsa yo'q, men bir hisob kitob qilay. Hech narsa yo'q. Keti savrin. Ha. O'g'li tushdirdi. O'g'li. Mana Alisher, o'g'lim usta daroz ko'taray, ana buni chapon. Stolbaga teginmaylar yigitlar. Teginmaylar, teginma, hayda, hayda. Qo'shil stolbaga hayda. Qo'sha stolbaga olib borasan. Bir uloq Shodir raisning nomidan 200 ming so'm puli bor. Keyin bundan keyin Zozoy ot-otingni almashtir. Qo'sha stolbaga olib borasan. To'yxonadan bir uloq Shodir raisning nomidan 200 ming so'm puli bor. Ha, avval teşhir bak. Doktor, dastı beyruzak şey. Teton, teton. Mana. Ma geraydi. Hamisha xudo qatimi kuni Alisher. Behriz. Chap stolga olib borasan. Pochta stolga olib bormasang bermayman zotingni. Pochta stolga hayda. Bo'ldi. To'xtat, taylagan polvon mana oldimga kelsin. Hali bostirib tur, zot aytmayman, bostirib tur. Izzat qara bostirib tursin. Bostirib tursin. Taylagan polvon mana oldimga kel, Izzat, taka yergami? Taka yergami? Hali aytganim yo'q zot. Qarab turma bag'ini. Taka yemi yerga emasmi? Turadi yerga taylasin takani. Hech narsasi yo'q. Hech narsasi yo'q. Ahmet bu. Kimniki doktor bu? Bizniki, bizniki. E'lon kuni. Hayda. Doktor, doktor. Ha, doktor e'lon. Hozir Dina boladan Zafar polvon bir uloq 200 ming so'm pulni ajratdi. Ot qayerdiki? Ha, shahardan Husniddinniki ekan. Haloling bo'lsin. Taka yergami? Taka yergami? Yo'q, yo'q deyapti. Aytaymi? Hoji bobosini nomidan tuyani oldi. Yo'q bekor. Sodiqul rais qana pulni bersa? Zot aytganim yo'q bekor hali. Zot aytganim yo'q. Zotda aytganim yo'q hali bekor. Bekor zot. Shodi rais. Heylo, Shodi rais, heylo. Zotda aytganim yo'q, olib borib taylak nima ko'tarasan? Zotda aytganim yo'q hali, hech narsa aytganim yo'q. Sharifjon. Aket bitiyor. Kigu. Yo'qmi? Ha, bo'tirib. Taka yergami? Mom bir mo'ma tugun 500 ming so'm puli bor. Katta ammasinin nomi, Ashuroy ammasining nomidan bir mo'ma tugun 500 ming so'm to'yxonadan piyodaga mikrofonga olib kelasan. Mikrofonga olib kelasan. Halol chegitdik ya. Halol. Halol chegitdik. Keti savrin hech narsa yo'q. Ketarishdir. Halol. Shahardan Farruh polvon o'tayerdiki. Yakkao'qdan Bekzod raisniki. Bekzod Yakkao'qdan Bekzod raisni oti ekan. Keti savrin yopishma beringlar. Mo'ma tugunni mashinadan olinglar. Mo'ma tugunni qayerdan mashinadan beradimi? Beringlar. Mana pullar ostini son. Alisher. Palvonlar haydaylar. Yangi qo'sh stolbaga olib borgandan keyin Qudrat akasining nomidan 500 ming so'm puli bor. Bardosh. Qo'sh stolbaga olib borasan. Taka qoldi, yergami taka? Qo'sh stolbaga olib borasan. Bermayman bo'lmasa qo'shsa stolbaga olib borasan. Qudrat akasining nomidan 500 ming so'm puli bor. Bo'ldi, takani tayla, halol, haloling bo'lsin. Yopishma, polvon mana olimga ket. Taka turadi o'sha yerga. Taka yer 500 ming so'm puli bor. Hoji bobosining nomidan tuyani oldi qismi ustiga 500 ming so'm puli bor. Tuyani narxi qancha? 6 millionmi, 5,5 millionmi? Piyodaga olib kelasan. Mikrofonni tagiga olib kelib zotda olasan mendan. Ne peshasi? Tuyani narxi 5,5 million. Aspi vay budmi? Aspi domoni ne? Mikrofon piyoda bekor. Piyoda bekor aytyapman, mikrofon piyodaga olib kel, mikrofon tagiga olib kelasan. Bermayman. Bekor, bekor zot. Bekor zot. Sayyoddan asl palvon o't. Qo'llos bog'ini o'ti bilan ajratdi. Men piyodaga deganimni yo'q, aralashaman ishimga. Bekor. Yangi zot bekor hayda baqayda. Men yangi sizlarga ertalab tushuntirdim. Endi bitta Qaraqushi Juma polvonni qariligini hurmat qilib aytdim men. Bekor zot hayda, baqayda. Umid nimaga? Ulug'bekni ham qo'lini otsin beringlar. Men aytgan gapimdan qaytmayman. Takani olib bor o'sha yoqqa. Yuqori hayda. Tegmanglar, tegmanglar yigitlar, teglar, vaqt ketyapti. Tegmanglar. Sovrin hech narsasi yo'q, hech narsa yo'q. Hech narsasi yo'q. Teginmanglar yigitlar. Teginmanglar, teginmanglar. Hayda yuqori stolbaga hayda. Yuqori stolba. In takalona munda poka. Oy, bu takani pochasi bormi yo'qmi Izzat? Ağoy. Pochi in pochi jam. Takani pochasi bormi yo'qmi? Savrin hech narsa yo'q, baqa qaranglar. Hech narsasi yo'q. Yopishma u. Mana shunday yopishma. Bas. Samadullo ati. Samadullo basta teton. Samadullo ati, Samadullo. Hech narsasi yo'q baqobga. Yo'q borma. Shöd vay bek. Sherga olib kel. Piyodaga olib kel. Mahkam kun, mahkam. Haydi. Shöd. Hayda, bostirib tur, bostirib tur. Hali solim aytganim yo'q, bostiribdi. Bitta uloqma. Mikrofonga olib kelasan. Makritdan G'iyosda mashinasi kollejdonlik ekan, borib olar ekan shuni. Ketamiz deb qarab turibdi. Kollejdonlikka chiqa ekansan. Qani, aytdimi? Tuyan narxi 5 million so'm. 5,5 million so'm tuyan narxi. 5,5 million. Tuyani oldingi qismi Hoji bobosining nomidan, ustiga 500 ming so'm puli ham bor. Bu ana ustiga 100 ming so'm qo'shildi. Bir tuya 600 ming so'm puli bor. 1 million pul tuyani oldi. Tamsho'shdan To'xtamishdan 100 ming, Chakkidan Asliddin nomidan 200 ming, 100 ming. To'yxonadan 800 ming, Bardindan 100 ming, to'yxonadan 700 ming, 1 million pul tuyani oldi bo'ldi. Mikrofonga olib kelasan. Mana 1000 so'm qo'shildi. 100 ming qo'shildi. 1 million 100 ming tuyani oldi. Mikrofonga olib kelasan. Sayyoddan Boboy sunnatni jo'rasi nomidan bana 200 ming so'm qo'shildi. 1 million 200 ming tuyani oldi. Mikrofonga olib kelasan. Piyodaga haydama, palvon, mehnatingni ko'ydirma. Qo'lni takay. Sunnat jo'rasining nomidan bu ana ustiga 200 va Boboyning nomidan 200 ming so'm qo'shildi. Sayyoddan Faxan boboni o'g'li. 1 million 300 ming tuyani oldi. Piyodaga mikrofon tagiga tayla, mikrofon tagiga tayla. Mikrofon tagiga olib kelasan. Mikrofon tagiga olib kelasan, bermayman zotingni. Yo'q, bo'lmaydi. Komandir bo'lmaydi. Mikrofonni tagiga olib kelasan. Inson bo'ldi, nima bo'ldi? Piyodani tagiga tayla. Halol. Tugish bekor. Tugish bekor bermayman. Tukkanga bermayman. Tukkanga bermayman. Hech kim qayerga borsa borsa tugishga aytganimman yo'q. Endi nima qilasan menga bo'lmasa? Tugishni qilib o'tir. Tugish yo'q. Boshiga aytganman. Hech narsa yo'q. Ketdi savrin. Savrin ketish narsa yo'q. Savrin ketish narsa yo'q. Savrin, savrin ketish narsa yo'q. Savrin ketish yo'q. Hozirgi zot halolmi? Halolmi? Hozirgi 1 million 300 ming pulni yomchi, yomchidan Elyor polvon chiqdi. Nima zot bu, nima ot kimniki? Vertolyot ot nima bilan chiqdi? Asta-asta qo'lingni cho'zmay menga gapir, to'g'ri to'g'ri. O'tir, bitingni qilsin. Hayda, hayda polvonlar, katta zot qilaman. Va takani almashtiramiz, baqa takani olib kelsin. Ma, Husniddin. Husniddindan 100 ming so'm. Bardindan 100 ming so'm olasan, Elyor. Elyor, hay 100 ming qolganini baxtdan olasan. U zot bekor yaqatdi, yugurib yurmaymi, sherga qilaman qolganini. O borib taylar. Hayda, yuqorida hayda bana. Yuqor. Ha, bana aytdim. Hayda. Asl tayla yangi takaga tayda. Hayda. Palvonlar hayda, oldinga hayda. Taka yergami? Taka yergami? Hayda, hayda. Hoji bobosining nomidan tuyani orqasi 1 million puli bor. Otamni Hoji boboning nomlaridan tuyani orqasi ustiga 1 million puli bor. Yangi Elyorday qilib kelib olib taylaysan. Tuyani orqasi bor. Olib kelib mikrofonni xuddi Elyorday qilib olib kelib taylaysan. Chekdi, Elyor sotini chekini. Yarimi, yarimta, yarimta. Hozir yarmini oladi. Yarimi ku yarimi, yarimi ketdi yarimi. Qarri Alipolvon bir uloq 100 mingga yuqoriga olib borib tayladi, o'zini oti bilan. Ma, Alisher, Darozkona tuyara oldi tushmay. Tushira nima shu? Chekdi, chekdi. Mikrofonga olib kelasan. Yo'qni. Mikrofonga olib kelasan. Piyoda ana bro. Piyodaga haydama. Piyodaga haydama. Mikrofonga olib kelasan. Tuyani orqasi Hoji bobo otamning nomlaridan bani 1 million so'm olib kelasan mikrofon tagiga. Rejiya, o'tdi. Az nomi baxtingni hayda, demki? Yo'q, doktor deyman. Halol. Halol. Halol, bakovullik qilib bitta otimnikini halol qilasan, nima qilaman? Halol. Halol. Qoni. Qoni. Hozirgi tuyani orqasi 1 million pulda Hisoradan Sheroz polvon o'zimni otim bilan manish bilan chiqdi. Kalta bo'lsa ham bitta o'zimni otimga halol qildim. Tamom. Hayda polvonlar. Hayda. Hayda. Behruz akasining nomidan bir tana to'yxonadan pul bormi? Ha? Pul. Bir tana 500 ming so'm puli bor. To'yxonadan 500 ming so'm pul. Tomoshabinlar xafa bo'lmanglar. Sal qaltaroq bo'lsa ham o'zimni otimga berdim. Bitta baquvlik qilib nima qilaman? Yakkalaysan. Yakkalaysan. Halol. Hozirgi pulni menga nima qilma? Hozirgi zot Siroj polvon bir tana 500 ming so'mni ajratdi. Behruz akasining nomidan taylagan zotdi. Ha, ot qamashdan bir Siroj. Otday. Qamashidan Erka To'ra laqabli ot bilan chiqdi. Haloling bo'lsin. Bo'ch yo'qmi? Hozir baqiranglar. Endi bitta zot qilaman. Panani olinglarmi? Ha, dayroga olib borib taylaysan. Nima amal qilib kelsang ham bir toy 500 ming so'm puli bor. Ali Palvonning nomidan. Balla. Otabekning nomidan, bolasining nomidan 500 ming so'm. Ali boboni Baxtining nomidan bir toy dayroga olib borib tayla. Nima amal qilib kelsang kel solimni. Bor, pastga dayroatdan olib borib tayla. Tappaqa ichingga o'tkarasanmi, nima qilsan qil. Ya hozir aytaman, hozir bo'lmaydi. Pulni zarrasini xarob qiladi. Chiqadi. Hayda. Va piyoda kel. Piyoda bekor. Piyoda bekor. Hurmatingni joyiga qo'y. Ma. Maning bachcha 100,000 so'm. 50,000 so'm. 50. Kine mi so'm? Yo'q, yo'q, bu o'g'lim bo'lsa ham bermayman. O'g'lim piyodadan haydama, piyodaga bermayman. Piyodaga bermayman bu yoqdan hayda. Haydama. Şineto, şineto, şineto. Şineto ne video var. Şineto, şineto, şineto. Yakkalab taylaysan, yakkalab taylaysan. Halol. Halol baqirma. Halol dedim, qarab turma. Savrin hech narsa yo'q ketdi, qarab turinglar. Men buni nima qilay? 500 ming so'm puli bor yakkalab taylaysan. Chekini ber chekini. Jolli jolli hayda. Bugun qo'l qarorga qo'yib ketasan. Siroj kujotu, o Siroj. Siroj. O Siroj. Zapravka Siroj. O zapravka Siroj. Soling. $500 ming so'm puli bor yakkalab chiqarasan Sa'dar Fazliddin jiyanim nomidan. Sirojam kerak o'tirmayganman. Ot savrin hech narsaga ot tursin, yigitlar, qara. Palonlar qara, ot tursin savrin. Kel, kel. Ol o'sha zotni o'zi. Fazliddin jiyanimni shahardan nomidan 500 ming so'm puli bor, yakkalab chiqarib taylaysan. Hasan aka, Hasan. Kim jimdirin? Ey, o'tiring. Shuni ayt, shuni. Yakkalaysan. Halol! Halol! Halol shu yigitniki. Abray polvonni o'g'li ulug' chiqdi hozirgi 500 ming so'm zotga. Hayda polvonlar, hayda bitta katta zot qilaman buni, hayda. Mikrofonga olib kelasan Siroj Savriddin Jo'ramni nomidan 100 dollari bor, mikrofonga olib kelasan. Mikrofonga olib kelasan. Savriddin Jo'ramni o'g'li Siroj Zapravchiti nomidan 100 dollari bor. Haloling bo'lsin. Ulug' ekan. Ya halol chegitdiki. Halol. Sayyoddan asl polvon chiqdi. Kelganlar uchun katta rahmat. Amin. Allohu akbar. Sog' bo'ling.